Kuruluş bu için. Kuruluş bu için. Aha. Olur mu? Ha, ben haydi. İşte maçımda gel yok. Yok, yok, yok. Maçımda kol koyu gelirlerdi. Bir ortasında aldaştı mı? Dedi. Ne bakıl yapmadı. Şüphe bildirip gel yapma oğlu diye. Bekir, bro da azam. Ben bunu için geçin хорош. Спасибо, не скажете? Спасибо, я 10 раз скажу, если вода пойдет. Вода пойдет, вода пойдет. А вот я ему 20 раз скажу. Дай Бог, мой сладенький. Давай, давай, воду нам, давай. Президентымызы айтканыге қаршы болушы ятты. Hozir tadbirkorga mana уже hamma yo'q, kommunikatsiyalar tortildimi уже? Ha, tortildi. Каждый только обещает, обещает, обещает. Hurmatli do'stlar, sizlarga mashg'ulot etsam, hurmatli do'stlar, bir necha fuqaro tomonidan bo'lgan murojaatga asosan, Farg'ona shahar Arnavoy ko'chasiga borgan paytimiz haqiqatdan qurilish kotlovani ko'ladi bo'lgan ekan, u qurilish kotlovani kimga tegishliligini so'raganda, Tong MCJ firmasiga tegishliligini vaj qilib aytishdi. U Tong firmasini rahbari bilan ham ko'rishdi. Qo'limga hujjatlarni olib kelib berishdi. Shu masala bo'yicha menga murojaat bo'lganda bo'lganki, hatto odamlarni qo'lini soxtalashtirishdi, bizi qo'limiz bas, bizi aldab qo'l qo'ydirishdi degan vajlarni menga yetkazilgan edi. Lekin vaholanki men borib o'rgangan paytim, u joyda haqiqatdan odamlar o'zlari rozilik berib turib qo'llarni qo'ydirgani aniqlandi. Jurnalist surishtiruv davomida aniqlandi. Hamda Tong firmasi tomonidan 176 million domlarga toza ichimlik suvi tanqisligini inobatga olib, hamda kanalizatsiyalari chatoqligini inobatga olib, shaxsan o'zini cho'ntagidan, o'zini mablag'idan 176 million homiylik qilib turib, shu masalaga o'z yechimini topib turib, odamlarni roziligini olganligi ko'rsatib o'tilgan. Shu masala bo'yicha mutasaddi tashkilotlardan, mutasaddi organlardan iltimos qilamizki, o'zini shaxsiy munosabatini bildirib qolishlarini kutib qolamiz. Sababi tadbirkorning faoliyatiga kimlar to'sqinlik qilmoqdaligini aniqlashini so'rab qolamiz. Ko'rinib turibdi, yo'lda bo'yda 47-chi nom, mana u. Ha, mana shu. 47-chi nom. Ha. Mana shu yerdan mana kanalizatsiya tortilyapti. Mana shu polni kanalizatsiya tortilgani mana 70 metr kanalizatsiya tortilgani belgilab. Mana shu dom bo'lsa-da. Bu dom, bu dom. Mana yerda domlarni ham shu yerda. Juda katta ish qilyapti. Bu hozir quruvchi beryaptimi hozir? Quruvchi beryapti. Quruvchi tomonidan bajarildi. Hatta qatta cho'kib ketgan. Mana bu shiftdan boshlanadi. Mana bu shiftdan. Ha, sentralni bilan yemoq. Majlis bo'lganmidi shu masalada? Yo'q, конечно, majlis bo'lgan. Uka, hammani chaqirganmiz. Qur qani qurilishni yonida ham qurganmiz. Bilasizmi, qancha odamlar suvga qiynalib ketdi. Suv uchun ham rozi bo'lishganda, chunki biz vada mana biz man shaharda o'tiramanda mana u stomatologiyani yonida. Biz kachalkada suv qilamiz uka. Mana shu yigit bizga suv gaz, svet, nima qilib beraman degan uchun biz rozi bo'lganmiz. Bu hammasi haligi muxlovka yeb oldi, ichib oldi degan noto'g'ri uka. Jiccha bo'lsa bu prezidentimizni aytganiga qarshi bo'lishyapti. Hozir tadbirkorga nima qilishyapti-da, to'siq qo'yyapti-da uka. Noto'g'ri-da bu, noto'g'ri. Elektrobada suv olib keldi sentrallikdan. Nimaga suv yo'q hozir mana? Ulangan yo'q-da hali. Ha, ulangan yo'q hali. Sen to'xtamat, to'xtamat. Dayti, daga pus daga varit. Vodokanal o'zi kelib ula beradi. O'zimizcha ulanmaymiz-da. Vodokanal ula bersa bo'ldimi hozir? Ha, yo'q, tortib qo'yganmiz, ko'rishmay mumkin. Voda всегда так была, тётя Мара. Вы знаете, в этом году вообще вот всегда. Вот прям чуть-чуть вот так вот. Aka, suv mana уже hamma yo'q, kommunikatsiyalar tortildimi уже? Ha, tortib qo'yganmiz hammasini. Каждый только обещает, обещает, обещает. Tortib kelganmiz 150 litr vodadan. Aha. Ularda o'ziga 6 donga 60. Mana hurmatli do'stlar, Farg'onani sentri hisoblanadi. Frunskiy massiv. Chaspikda oldidagi dom mana. Va'damni qilib qo'yganman, suvni sentralidan tortib olib kelib qo'yganman 262 metrga. 150 litr. Nima sizga to'sqinlik qilyapti? Hech kim to'sqinlik qilgani yo'q. Vodokanal ochib bersa bo'ldi, tortib qo'yganman suvni. Suvni vodokanal tortib qo'ysa bo'ldi. Hamma yo'q, tekshirilganmi uje?
Hozir vadaka shirkatga topshirganman. Shirkatga topshirgansiz, to'g'rimi? Siz qabul qilib olganmisiz? Paketga qilib qutib bo'lgan edi, valagina ulaversa bo'ldi bizga. Сколько лет живёте без воды так? Тут-то ма. Сейчас я вам честно скажу. Вот в последние года 2-3 года вообще не бывает почти дню. Вода. Да. Ночью оно чуть-чуть идет, и вот мы ночью. 5 лет мы воюем. А 5 лет мы писали, и я ходила, и писали. Вот они строят новые дома, и каждый обещает. Вода будет. А как? Мы сделаем. Без воды, как вы жили? Машина приезжала и нам раздавала по баклажкам воду. Было такое даже. Я считаю, я жду, что будет все хорошо. Хотя бы спасибо не скажете? Спасибо я 10 раз скажу, если вода пойдет. Вода пойдет, вода пойдет. Ой, да я ему 20 раз скажу. Дай воду нам, мой сладенький. Давай, давай воду нам, давай. Здесь вот чуть-чуть получше, по-моему. Только здесь я не знаю, как через... А ты меня какой водой поил? А теперь хорошую. А, вот, видишь, я пришел, я тебе хорошую. Вода горячая, вода. Нормально горячий тоже. Нормально. Есть, да? Да. Вода есть. Все. А вода? Ой, мой сладкий, спасибо, спасибо. Сейчас уже Все нормально, все мальчика. Мне лишь бы вот вода, газ и свет. Мне больше ничего не надо. Мне вот только вот, видите, у меня чтобы вот это все было. Как я вам днем обещал? Ну, славим дело. Ладненько. Ну, славим дело. Стоганы, ловень суды. Суды, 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 суды. Турбаламыз ескі темір турба бүген, нәкі бұл кеткен әкен. Ласы турба кәлмәсі. Ина, бұл, нәрі сұр, ей, қатай, бұл, Yok yok yok, hocana bir iki tane arsana sormakçı edin. Bakın, ne familiyiz de bak hocana? Ahmet. Ahmet'i var mı? Kursatı vereyim. O yüzden. O yüzden kursatı vereyim. Bana aç git. Hocana? Aç git. Aç git. Bana. Yemek var. Ben benim için. Bana ne yapıyorum? Bu vereyim, polisi bana. Tutturum. Sizga? Ha bo'ldi, mana qarang, mana sizga qisqacha mazmunni o'qib beryapman, qo'rquvgan narsangizni. Farg'ona shahar Anavoy ko'chasi 45-45 aprel uylarda yashovchilar, Anavoy ko'chasi 45-45 aprel uylarda uylar o'rtasi qurilishiga rozilik ro'yxati. To'g'rimi? O'qib qo'yganmisiz? To'g'ri. Jitlarni ishlaymiz, jitlarni har bittasiga o'shani berib o'qib turib, o'qinglar. Ne maksat ne gerek yani? Bizim gelmeleri oradan kalıyor. Sizler de ne maksat kuruyorsunuz? Biz kuruyorsunuz, biz de biz de kuruyorsunuz. Siz de kuruyorsunuz, biz de kuruyorsunuz. Siz de kuruyorsunuz, biz de kuruyorsunuz. Bu, bizde düşündürülmeyen, siz bormadınız, şu İlo qilganmi ashtir, yig'ilganmi hammasi? Shu mashinada qo'l qo'yganlarni birortasini aldashdimi deb nima qilyapman-da, shubha bildirib kelyapman oldingizga. Lekin birovni aldash uchun, misol men uchun emas, hamma xalq uchun. O'zot bizni chaqirib o'zim yuring, mashinaga bir narsa qilib yuboring degan yo'q birov. Mana arqani kovlab o'sha necha metrlik nimagacha kovlab bordi, kanalizatsiya nimamizni to'g'rilagani. Bir yerde suyumuz çakar durunca tabi su çıkmaz, suyunu kılıyor, hazır uyuyor. Ama bana arada durdu. O şeyler kaldı. Kurucular. Bizim özümüzü havada gene, ya bir özümüzü bir ciltalıkı gene yok. Özümüz koyu bu şey, biz gene ona kadar kıvırsan, meyle kurursan. Biz gene boyda isteyse şu rüyümüzü geldin de bu sefer, bana kılalma gene işimiz. Özümüz boyda isteyip diyor. Deyip bana aldılar, bu da bakmak için bu Mahmut hocalar, mahşette bor adamlar var, talihsiz doğru mu şunlarda? Şularga oku beştirilgen mi şunlarsa? Hamasıya adamın okuylar, şu meseleyi sorayılardı, verilip, hamasla akıllı, şule, bilekliğe, yaş bala koygen yok bitti, hamasıya bu bitti, adamın okuylar. Şunlarla. Sağ olun.
Baba, sırajım var mı? Öz kol koygen misiniz? Ha. O sizi ki? Oylan kol koygen de. Aynen, gözlerdi ki. Aynen. Oğuz kol koygen sizlere? Kuruluş bu için. Kuruluş bu için. Aha. Olur mu lan? Ne ayet olur. Hiç ki mecbur degen yok. Yok, yok, yok. Şu masalada örgen çıkıp yapma, şunlar ismi ayet. Şunlar ismi ayet. Olur mu? Ha, şu adamlardan müracaat örgen adı. Sağ olun. Örgen adı yok. Olur mu? Olur mu? Uzunumuz oylanız nakıl olduk. Ayet olur mu? Sizlerle düşündürülüyor ha? Kanalizasyonlar da verildi mi? Kanalizasyonlar da verildi mi? Taşkarda atalım diye. Fala, kez koyu yapalım diye. Uşan. Kez koyu yapalım diye. Ne oldu? Uşan. Selamun aleyküm hake. Selamun aleyküm hake. Hake, uzur. Ben şu bir iki de masallarda kuruluş masalası da örgene bir odam. Jurnalist ben, Şurat Esanov ben. Aka, bunu nimaga ro'yxatga qo'l qo'ygan ekansiz? Qurilishga rozilik beraman deb. Ha, qurilishga rozilik beraman. Oldimizdagi dom tushgan domni aytyapsizmi? Ha, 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 yangi domni aytyapman. Ha, rozilik beraman. Uyingiz nomeri nechchi edi? Navoiy 45. Ha, O'rinboyev, ha? O'rinboyev. Ha, qo'l qo'ygansiz o'zingiz? Ha. Bo'ldi, bo'ldi, rahmat aka. Hokimga kelsa bilmagan ekanmiz-da, lekin masalan o'ziga aytardi biroq. Ha, qurilishga rozilik bor. Ha, o'qitishganmi sizga axir? Uylar o'rtasida qurilishga rozilik ro'yxatdagi xonadonda O'rinboyev bey qo'l o'zingiznikimi? Ha. Rozilik berganmisiz qurilishga? Ha. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'l, hech kim majburiy qo'l qo'ydirmaganmi? Yo'q, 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 unaqa emas. Qaysi biri sizning qo'lingiz opa? 29 qon. Mana 30. 30 mi sizniki? Ha, 30. Numonovami? O'z xohishingiz bilan qo'yganmisiz axir qo'ldi? Ash qurilishga rozilik berib, ha? Berganmisiz, bermadingiz? Berganman. Ha, bo'ldi, o'qib qo'yganmisiz. Bitta mahalla idora shetda bo'lgan yaxshida. Yig'ilish bo'lganmi o'shanda? Ha, yig'ilish bo'lgan. Bitta-bitta qo'l qo'ydirib, mashinaga majbursan qo'l qo'ydirasan demaganmi? Yig'ilish bo'lib, shetda qo'yganmiz, rozilik berganmiz. Opa. E, prosta shettdagi turgan plashatkani hali buzib turib, hali qilganiga sina bo'ldi shekilli-da endi. Plashatka ham qilib beribdi-yu. Ha, qilib berdi endi, qilindi, qilindi-yu endi. Ba'zi bir odamlar shunaqa yaxshilikni qilolmaydigan insonlar ko'p-ku hozir. Kanalizatsiyalarini ham qilyapti. Ha, qilyapti, hamma yerda qilyapti mana. Misol biz idoraga borsak, har bitta kiradigan fuqaro misol ikkita xonada o'tirishadi xolos-da mahalla idorasida. Misol ikkita xonada o'tirishadi. Bu yerda endi alohida-alohida bo'lsa, o'shansi yaxshi. Uchastka shetda bo'lar ekan, militsiya uchastkasi. Biz o'shaning uchun rozilik berganmiz. Ash hammalaringni yiqqanmi mashinada? Ha, shetda yiqqan. Haqiqatan mana shu odamlar kelganmi? Ha. Tanisizlar bularni? Ha, bular mana shu mashhur mahallada. O'zlarini do'nglar. Hammasi chiqqan, rozilik bildirilgan, o'qib eshittirilganmi? Mana Anovoy ko'chasi 45-45 aqrli 7-chi uylarda yashovchilar Anovoy ko'chasi xullas o'rtasida qurilishga rozilik ro'yxati deb yozib o'qib berilganmi? O'qib qo'l qo'ygin deyilganmi? Ha. Tasdiqlaysiz opa? Tasdiqlayman. Aka, shu masalada nima deb munosabat bildirasiz? Qurilishga mana nariyada qurilish bo'lyapti. Yo'q, mana hech qanday e'tirozim yo'q. Bu postdan. Qaysi? Ahmadaliyeva. Jamila opa, ha? Bu sizniki mi opa? Yo'q. Bo'ldi opa, bitta rasmga olaman-a siz nimani? Men hammasini tushuntirib, otamlarga qo'ydirganman. Rozi bo'lishdi. Rozi bo'lishgan. Plashatkalar qilib berishdi. Ha, qilib berishdi. Mana ularni qo'yib boshladi. Sizlarga tushuntirganmi? Sizlarga tushuntirganmidi? Farg'ona shahar Anovoy ko'chasi 45-45 aqrli 7-chi uylarda yashovchilar Anovoy ko'chasi 45-45 aqrli 7-chi uylar o'rtasida qurilishga rozilik ro'yxati deb gapirishganmidi? Chunki o'qib tanishtirib, qo'l qo'ydirib, rozi bo'lishdi. O'zingiz o'qib tanishtirib, sizlarni qo'yaman. Bu uydagi nimalarga tushuntirganmi? Mazingiz yo'q ekan. Sizni nima deb tushuntirganmi?